shu davlatlardagi muammolarga davlatlarni o'zi qanchalik, ya'ni sababchi, millatchilik u yerdagi. Ha, qarang, bu yerda ikkita narsa bor. Birinchi eng katta postsovet hududidagi fojiamiz bu, biz haligacha Rossiyaning axborot hududida o'tiribmiz. Mana qarang, e'tibor bersangiz, Rossiyaning propagandasi ertalabdan kechgacha Rossiyani fashistlar deydi. Rossiyaning prezidenti etnik yahudiy-ku. Zelenskiy qip-qizil yahudiy. Ukrainaning prezidenti yahudiy, siyosiy elitasida u yerda rusofobiyadan boshqa hech qanday millatchilik mavjud emas. Men 2005-2006 yillarda Varshava universitetida o'qiganman. Aynan ukrainlar bilan o'qiganman. Ukrainlar, belaruslar va ruslar. O'sha sharqiy Yevropa va postsovet hududidan borgan o'sha tenglovchilar bilan. Studentlar emas edik, biz undan yuqori o'rinda darajada turadigan tenglovchilar edik. Ularning etnik psixologiyasi bir-biridan juda ham farq qiladi. Men o'shanda ko'rganman. Ya'ni ukrainlar va belaruslar o'zbeklarga xuddi samimiy do'stona munosabatda bo'lardi, lekin shovinistik buyuk davlatchilik, men sening o'sha davlatingni egasiman degan bir qarash faqat etnik ruslarda bordi o'sha. Bu juda ham yaqqol bilinardi. O'sha davrda o'sha mehmonxonada turganmiz, o'sha Rossiyadan kelgan tinglovchilar SSSR degan maykani kiyib yurishardi. Ataylar. Ataylar. Ya'ni qolganlarni jig'ga tegish va haqorat qilish maqsadida. Demak, millatchilik yoki fashizm faqat yahudiylarni yomon ko'rishdan yoki bo'lmasa faqat o'z millatini boshqa millatlardan ustun qo'yishdan iborat ekan. Ammo bu narsa omma xalqning boshini aylantirishdan boshqa narsa emas. O'zi umuman azon ijodkorlariga, xususan ular ichidagi eng ilmli inson, ustoz Mubashir Ahmad hazratlariga ba'zi bir narsalarni eslatib qo'yish lozim, chunki yodlaridan ko'tarishibdi. Aslida millatchilik g'oyasini eng birinchi bo'lib ilgari surganlar aynan yahudiylar edi. Aynan millatchiliklari sababli Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamga itoat qilmadilar. Boshqa payg'ambarlarini o'ldirdilar. Yahudiylarning siyosiy millatchiligiga qarshi chiqqan boshqa yahudiy jamoalari bilan nizo chiqardilar. Natijada esa hali hamon yahudiylar bir-birini qirish bilan shug'ullanishadi. Fashist Germaniyasi uyushtirgan Holokostda Sefard yahudiylarning qo'li borligi esa isbotlangan fakt. Ya'ni u qandaydir dilettant konspirologning shaxsiy fantaziyasi emas. Shu sababdan qip-qizil yahudiy millatchi bo'la olmaydi deb da'vo qiluvchi odam yoki johil yoki birodarlari millatchilikka ko'z yumishlarini istayotgan xoin. Deduktiv nuqtai nazardan bizning holatda xoin, ammo odamgarchilik nuqtai nazaridan johil. Demak, g'arb mutaxassislarining da'volariga ko'ra, Ukrainada hech qanday millatchilik yo'q va aslida Rossiyaning o'zi millatchi va Kreml aqldan ozgan. Boshqa ziddiyatli da'voga ko'ra esa Rossiyaning o'zi Ukraina va Yevropada millatchilarni moliyalashtiradi. Ommaviy axborot vositalariga esa ishonib bo'lmaydi. Ya'ni u Qur'on yoki hadis emaski unga ishonsak. Har qanday xabar ma'lum bir davlatning propagandasiga binoan yoritiladi. Sodir bo'layotgan voqea va hodisalar aniq, ammo uni qaysi taraf yoritayotganiga ko'ra talqini turli xil. Natijada oq rang qora, qora rang esa oq deb qabul qilinadi. Bundan tashqari qora rang aniq qora-ku deb da'vo qilishning o'zi kifoya emas. Qora rang chindan ham qora rang ekanligini hali isbotlab ham berish kerak. Bizning holatda esa millatchilik mafkurasi Ukrainada emas, aynan Rossiyada hukmron. Ma'lum bir mafkuraning davlat miqyosida targ'ibot qilinishini isbotlash uchun esa aynan o'sha mafkuraning hukumat tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan rasmiy belgilari bo'lishi kerak. Ammo Rossiya hukumatida bunday belgilarning rasmiy ko'rinishi mavjud emas. Albatta, erkin harakatlanuvchi mayda guruhlar bor, ammo ular qonuniy kuchga ega emas. Ukrainada esa vaziyat umuman boshqacha. Masalan, mana bu Donetskdagi dovul bosib o'tib ketganga o'xshaydigan ko'p qavatli bino. Bu esa boshqa hududdagi bino. Qutqaruvchilar snaryadlardan keyin odamlarni evakuatsiya qilmoqda. Yerda yotgan mana bu raketa Ukraina qurolli kuchlariga tegishli točka U deb ataladi. Ulardan qanchasi tinch aholi ustiga yog'dirilgani noma'lum. Yoki mana bu Donetskning bir necha hududlariga bir vaqtning o'zida yog'dirilgan o'nlab snaryadlar. Bu joylarda esa rus harbiylari yo'q edi. Yagona tushuntirish bu, ruslar Ukraina tarafdan turib, Ukrainaga tegishli raketalar yordamida Donetsk aholisini bombardimon qilishdi deyishdir. Ammo bu mantiqqa ham, haqiqatga ham to'g'ri kelmaydi. Chunki ishni bunday holatda amalga oshirish uchun Ukraina va Rossiya qo'shinlari Donetskka qarshi birlashishlari kerak edi. Aql bovar qilmaydigan muqaddimalar ketma-ketligi bema'nilikdan o'zga narsa emas. Ammo shu bema'nilikni qabul qilishga majbursiz. Chunki siz uchun haqiqatni tan olish o'ta murakkab ish. Yana bir snaryad maktabga tushgan. Albatta, g'arb ommaviy vositalariga ko'ra, Rossiya qo'shinlari ham maktablar va tug'ruxonalarni bombardimon qilyapti. Bu urush tugab, sud boshlanmagunicha bu gaplarga haqiqat deb iymon keltirishimiz shart. Bu kollektiv g'arb talabi. Va biz bu talabni qondiryapmiz.
Mayli ular o'z yo'liga. Ammo biz o'sha millatchilar bilan uchrashuvdan omon qolgan tinch aholi nima deyishiga quloq tutaylikchi. Azov keldi. Qishloqqa kelishdi. Hammasi yaxshi edi. Va birinchi qilgan ishlari hududni minalashni boshlashdi. Binolarga qarata tanklardan o'q ota boshlashdi. 9-chi qavatni nishonga olishdi. Keyin 8, keyin 7. Bir qavatni qoldirishadi. Odamlarni siquvga olishdi. Odamlar zinalardan ko'chalarga yugurib chiqqanida esa ota boshlashdi. 9 yoshli mana bu ayol Mariupol tug'ruxonasida ishlagan. Azov polki keldi. Xodimlardan kalitlarini berishlarini so'radi va tug'ruxona binosini bo'shatib qo'yishni talab qilishdi. 27 fevralda tanklar va minomyotlar bilan kirib kelishdi. Otishdi va ketishdi. Shundan keyin esa tabiiy holatda javob zarbalari boshlandi. Harbiy kiyimdagi odamlar bolalar belgisi qo'yilgan avtobuslarda ular kesh sifatida foydalanadigan sinagogga kelishdi. Ayollar va bolalar o'lja sifatida ishlatildi. Ruslar bu odamlarni evakuatsiya qilish uchun yaqinlashganida esa azovchilar aynan o'sha ayollar va bolalarga qarata o'q otishdi. Azovchilardan eng ko'p zarar ko'rgan hudud aynan Mariupol bo'ldi. Voqealarga guvoh bo'lganlar Azov batalyoni jangarlari har kimni va har qaysi bombadan boshpanalarni o'qqa tutishgani haqida gapirishyapti. Bu o'sha banderachilar edi deyishyapti. Gumanitar koridorlardan mahalliy aholini qirishga urinishdi deyishyapti. O'zi banderachilar Ukrainadagi harbiy operatsiya boshlanmasidan oldin ham Mariupolni yer yuzidan yo'q qilib tashlashlari to'g'risida gapirishardi. Ammo biz buni shunchaki jahlda aytilayotgan gap deb o'ylagandik. Ammo yo'q, bu hazil emas ekan. Ular chindan ham shu ishni qilishdi. Ajablanarli joyi shundaki, bu odamlar bizlarni ruslar emas, o'zimiznikilar otdi deyishyapti. Ammo biz odatga ko'ra guvohlarning gaplariga ishonmaymiz. Chunki Rossiya ularni shunday gapirtirayotgan bo'lishi mumkin. Lekin afsuski, farazlar dalilga o'tmaydi. Guvohliklar va tekshiruvdan o'tgan materiallargina dalilga o'tadi. Biz esa siz bilan har doimgidek odatga ko'ra bularning hammasi Rossiyaning provokatsiyasi deb iymon keltirishimiz kerak. Hech bo'lmaganda muhtaram ustozimizning hurmati uchun. Dalillarning isboti esa balki bo'lmas ham. Eng asosiysi G'arbning ehtiyoji qondirildi. Mana bu holat esa yanada jirkanch. Chernigov yaqinida tinch aholini qutqarmoqchi bo'lgan ko'ngillilarning mikroavtobuslari o'qqa tutilgan. Tez yordam mashinalarini ham o'qqa tutishgan. Ukrainalik millatparvarlar o'zlarini xavfsizlikda his qilganlarida nimalar deyishardi? Biz uchun hududni tortib olishning o'zi kifoya emas. Biz urushni ularning hududida ham olib borishimiz kerak. Biz Putin Kerchi ko'prigida osilib qatl qilinishini xohlaymiz. Biz yigitlarimiz Kremlni talon-taroj qilishini xohlaymiz. Men Qizil maydonga olib chiquvchi Sum hududi olovga g'arq bo'lishini istayman. Bu esa Aydar jangchisi. Kechagina o'zi tug'ilib o'sgan Donbas aholisiga qarshi jang qilgandi. Tinch aholining ortiga yashirinib jang qilish nima ekanligini keyinroq tushunib yetdi. Зеленский, я считаю, он вообще, я не знаю, как назвать его. Россия как бы большая держава, он сам должен был понимать, что ну, не нужно этого делать, надо было как-то так, дипломатически это что-то решать. А он тупо, ну, как бы открыл войну полностью. Из-за него уничтожаются города. Таслим болган яна бир украиналик харбийнинг гапларига эътибор беринг. Батальон Азов закрыл кого-то там в ящике, я так понял, из работяг. Думали, что диверсант, наверное, подпалили ему ноги, и так он там танцевал, скажем так. Do'stlar, ushbu kunlarda bizni qo'llab-quvvatlayotgan va yordam berayotgan barcha obunachilarimizga chuqur minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz tufayli biz sevimli tomoshabinlarimizni videolar bilan xursand qilishda davom etamiz. Sizning yordamingiz biz uchun juda muhim. Bizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lganlar uchun tafsilotlar tavsifda ko'rsatilgan. Barchangizga yana bir bor rahmat. Like va kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlaganingiz uchun ham alohida tashakkur. Endi esa davom etamiz. Germaniyalik harbiy mutaxassisning mana bu gaplariga ham e'tibor bering. Ukraina askarlari, shuningdek Azov jangarilari. Buni xuddi shunday aytishingiz kerak. Ular rossiyalik harbiy mahbuslarga shunchalik shafqatsiz munosabatda bo'lishadiki, keyinchalik bu materialdan Ukraina ommaviy axborot vositalarida foydalanishadi. Askarlik qalbimni g'azablantirishdi. Bunday qilishga haqqingiz yo'q. Agar siz askar bo'lsangiz, Jeneva konvensiyasiga binoan harbiy asirlarga hurmat bilan munosabatda bo'lishingiz kerak emasmi? Ammo sariq ko'k ommaviy axborot vositalarida bular haqida gapirishmaydi. Va bularning barchasi Rossiyaga nisbatan nafrat, o'zlarining noyobligi va eng dahshatlisi, o'z xalqini yo'q qilgan shaxslarga hayrat suv ustida xizmat qiladi. Va mana buning natijasi. Ko'chalardan birida ukrainalik bola millatchilar qiyofasida tartibga turishni tashkil qildi. O'yinchoq qurolli bu bolalar esa mashinalarni to'xtatib, hujjatlarni so'raydi va polyanitsa so'zini aytishni talab qilib, ayg'oqchilarni fosh qilish o'yinini o'ynashyapti.
Что? Полянец. Полянец. Покажите паспорт. А если не могу? Иди сюда, иди покажи. Ajablanarlisi, bu yosh bolalarda millatchilik tuyg'usi qanday shakllandi? O'zlarining aqli yetdimi yoki shunday tarbiyalashdimi? Pravoslav ruhoniysi Moskva patriarxiyasiga tegishli bo'lganligi uchun hududchilar tomonidan qurshab olindi va tepkilandi. Yuqoridagi faktlarning hech biri Ukraina ommaviy axborot vositalari tomonidan xabar qilinmaydi, ammo g'arb ommaviy vositalari unchalik darajada ham ehtiyotkor emas. Ora-sirada g'arb tashviqotiga zid ma'lumotlarni chiqarib yuborishyapti. Tabiiyki, yolg'onning umri uzoq emas. Hali buchadagi qirg'in ham chindan ham Rossiya tomonidan amalga oshirilgan yoki yo'qligi isbotlanmagan. O'zumuman, satanistlardagi urflardan biri human sacrifice. Biron bir davlat tomonidan amalga oshirilishi aqlga sig'maydi. Faqatgina o'ldirilgan odamlar tanasidagi o'qlar Ukraina qurolli kuchlari ishlatadigan o'qlar bilan ayni bir xil ekanligi ma'lum xolos. Human sacrifice esa har doim uchinchi tarafdan amalga oshiriladi. Buni esa hech kim hech qachon bila olmaydi. Ya'ni endilikda Rossiya va Ukraina ushbu qotillikda bir-birini umrbod ayblaydi. Aslida hech kimda hech qanday dalil yo'q, bo'lmaydi ham. Chunki satanistlar o'zlaridan iz qoldirmaydilar. Ammo yevropaliklar ularnikidan boshqa har qanday nuqtai nazar uchun sizni qamashlari ham mumkin. Kelib chiqishi yarim ukrainalik bo'lgan Germaniya fuqarosi maxsus operatsiya tarafdori edi. Endi esa uni 3 yilgacha qamoq jazosi kutmoqda. Biz butun Ukraina bilan, jumladan, sharqiy hududlar bilan ham birdammiz. Mayli sharqiy hududlar mustasno bo'lsin, yoki fashist g'oyalarga ega bo'lgan Azov guruhi bilan ham birdammizmi? Axir ular odamlarni terror qilishadi, ularga zulm o'tkazishadi-ku. Men yarim ukrainalikman. Ammo har qanday javobgarlikni o'z bo'yniga olib, Ukrainada harbiy maxsus operatsiyani boshlagan ruslarni ham qo'llab-quvvatlayman. Ukrainadagi neft ombori o'qqa tutilgandan so'ng tarmoqqa bu Rossiyaning K-52 vertolyotlari, ya'ni alligatorlar tomonidan amalga oshirilganligi haqida ma'lumot tarqaldi. Videoda esa Ukrainaning Mi-24 vertolyotlarini, ya'ni timsohlarni tanib olish qiyin ish emas. Soxta ma'lumot, fake. Ammo biz bunga ham ishonamiz. Chunki biz K-52 ning tepasida 2 vint, Mi-24 da esa 1 vint borligiga ham ahamiyat bermaymiz. Chunki harbiy vertolyotlarning farqiga bormaymiz. Tekshirildi. Tinchlik muzokaralari chog'ida Ukraina Rossiyaga qarshi havodan hujum qildi. Ammo biz bunga ham ishonmaymiz. Aql bovar qilmaydi-yu, ammo Rossiyaning o'zi muzokaralarni to'xtatish uchun Ukrainaning vertolyotlarida o'z neft omborini bombardimon qildi deymiz. Ya'ni e'tibor bering, biz ushbu ishonchimiz bilan Putinni esini yeb qo'ygan deb da'vo qilyapmiz. Yoki Rabbimov aytganidek, shovinist, fashist, agressor, imperialist va hokazolar. Ammo noqulay bir haqiqat bor. Ukrainaning amaldagi rahbariyatining ma'lum bir qismi, hozirgi holatdagi Ukraina hududining muhim qismi ustidan hokimiyatni saqlab qolgan har qanday kelishuvlar keyinchalik Ukrainaning mana shu rahbariyati tomonidan qo'llab-quvvatlanadi va yana bir bor qon to'kilishi muqarrardir. G'arb siyosatchilari ham ushbu urushdan manfaatdor ekanligi hech kimga sir emas. Yevropada ruslardan nafratlanish endi modaga aylangan deb hisoblagan Polsha bosh vazirini qanday tushunish mumkin? Hech narsani eslatmayaptimi? Xuddi shunday ohangdagi hayqiriqlar o'tgan asrda ham eshitilgandi. Agar tarixga nazar tashlasangiz, Germaniyadagi natsizmni aynan Amerika Qo'shma Shtatlari moliyalashtirgandi. Gitlerga ilk bor pul tikkan kompaniya General Motors edi. Ular millatchi partiyani har qanday sohada qo'llab-quvvatlashgandi. Ayni vaziyat hozir Ukrainada sodir bo'lyapti. Ammo urg'uni qurolga emas, axborotga berishdi. Chunki e'tibor bering, aslida hech kim urushni xohlamaydi. Urush umuman hech qaysi tarafga kerak emas. Men doimiy urush tarafdoriman degan odam yoki vahobiy bo'lish kerak, yoki aqldan ozgan bo'lish kerak. Va siz men urushga qarshiman degan paytingizda urush to'xtab qolmaydi, u yanada kuchliroq qaynaydi. Jamiyat esa ikkiga ajraladi. Ya'ni aslida siz urushni urush bilan to'xtatmoqchi bo'layotganligingizni hattoki anglamayapsiz ham. Bu esa axborot xurujidan zarba yeganligingizni anglatadi. E'tibor bering, Ukrainadagi mojaroni hal qilish uchun g'arbdan mislsiz ravishda qurol taqdim etilyapti. Bu esa urushni tugatishga va muzokaralarni iloji boricha kuchaytirishga imkoniyat bermaydi. Yana e'tibor bering. NATO Sovet Ittifoqi parchalangach 5 marta kengaydi. Urushga layoqatni kuchaytirishning yagona tushuntirilishi bu, u yoki bu davlat bilan jang qilish zaruratidir. Ya'ni bu himoya chorasi emas, hujum chorasi. Amerika oxirgi 20 yil ichida Rossiyani devorga taqab qo'ydi. Dunyoga esa yana bir sovuq urush umuman kerak emas. Yevropaliklar uchun esa inchunun. Amerika Qo'shma Shtatlari so'nggi 30 yilda Yevropada 10 ta urushni vujudga keltirishdi. Ularda 6 milliondan ortiq odam halok bo'ldi. Ukraina 11-si bo'ldi. Bu yerda ham ko'plab qurbonliklar keltirilyapti.
Taraflarning maqsadlari esa hali umumiy tizimga tushmadi. Demak, yuqorida alohida eslatganimiz Putinni aqldan ozgan dedik va bunga iymon keltirdik. Qarshimizda faqat ikkita yo'l qoldi. Yoki Rossiyada to'ntarilish uyushtirishimiz kerak. Bu esa to'g'ridan-to'g'ri jinoyat hisoblanadi. Ya'ni boshqa davlat ichida fuqarolar urushini vujudga keltirsangiz, siz ham xuddi Rossiya kabi jinoyatchi bo'lasiz. Yoki ikkinchi yo'li bu dahshat ssenariysi. Ya'ni Rossiyani bosib olish kerak. Esingizdami biz Putinni aqldan ozgan deb e'lon qildik. Ana o'sha aqldan ozgan odamning qo'lida yer sayyorasini quyosh sistemasidan tamoman yo'q qilib yubora oladigan qurol bor. Siz esa o'sha odamning yashashiga imkon qoldirmoqchi emassiz. Xulosa shu. Aqldan ozgan Putin emas, sizsiz. Siz taklif qilayotgan yo'llarning barchasi butun insoniyatga nisbatan jinoyatdir. Aslida ruslar emas, siz millatchisiz. Nafaqat yahudiylikka mansub millat vakillarini, balki har qanday millatni, shu jumladan rus millatini ham yo'q qilib yuboradigan darajadagi mojaroga tashviqotchilik qilayotganlar asl xoinlardir. Siz berayotgan takliflardan bundan boshqa natija chiqmaydi. Endi esa o'sha tomi ketib qolgan rossiyaliklarning, ya'ni sizning nazdingizdagi fashistlarning Ukrainadagi denatsifikatsiyaga oid rejalarini ko'rib chiqaylik. Shunday qilib Ukraina demilitarizatsiya va denatsifikatsiyadan o'tish kerak. Bular Rossiya maxsus operatsiyasining rasman e'lon qilingan maqsadlaridir. Ikkinchi jahon urushida qulagan fashistlar Germaniyasi ham xuddi shunday tartibdan o'tgan. O'tmish tajribasi shuni ko'rsatadiki, demilitarizatsiya va denatsifikatsiya faqat tashqi ta'sir yordamida, faqat kuch bilan va fashistlar rejimining harbiy mag'lubiyati natijasida amalga oshirilishi mumkin. Ukraina esa bu vaziyatda tarixiy amaliyotning alohida holatidir. Shuning uchun denatsifikatsiyani Germaniya misolida qanday bo'lganini esga olish zarur. Keyin esa taqqoslash oson bo'ladi. Demilitarizatsiya bilan hammasi aniq. Ukrainaning harbiy mashinasi yo'q qilinishi kerak. Armiya, agar kerak bo'lsa, yangi tamoyillar asosida har qanday holatda ham Rossiyaga tahdid solmaslik uchun qayta quriladi. Ammo denatsifikatsiya ancha murakkab va uzoqroq jarayondir. Bu yerda avvalo Ukraina natsizmi mafkurasi rasman jinoyat deb tan olinishi va taqiqlanishi lozim. Ya'ni ma'lum bir millatga mansub odamlarni davlatdagi barcha imtiyozlarga ega qilish uchun ularni afzal deb hisoblash va boshqalarni esa kamsitishni jinoyat deb e'lon qilish kerak. Ukrainaliklar milliy ustunlik mafkurasidan voz kechishlari kerak. Biz bilamizki, millatchi ukrainaliklar orasida ukrainlar oqsuyak, ruslar esa odam emas, hayvonlardir. Ular rus tilida gapirishga, rus maktablarida o'qishga va hatto o'zlarining tarixiy yurtlarida mahalliy xalq deb atalishga haqli emaslar. Bu, odatdagidek, kuchga sig'inish, qo'rqitish va terror rejimini kuchaytirish uchun ko'cha qirg'inlarini vujudga keltiruvchi harbiy tuzilmalar bilan to'lib ketgan natsizm mafkurasidir. Va masalan, Azov batalyoni Ukraina Milliy Gvardiyasining Ichki ishlar vazirligi tarkibiga kirganligi sababli Ukraina natsizmi allaqachonlar davlatning o'ziga xos xususiyati hisoblanadi. O'ng sektorning millatchilik mafkurasi armiya va huquq-tartibot idoralariga kirib keldi. Bu yerda millatchilarning ramzlari va Ukrainaga shon-sharaf, qahramonlarga shon-sharaf jumlalari ostidagi lozunglari Ukraina fashistlari ittifoqidan olingan va deyarli 100 yil oldin Chexoslovakiyada tashkil etilgan muhojirlar tashkilotidir. Germaniyada u 1945-yilda Potsdam konferensiyasi qarori bilan boshlandi. G'alaba qozongan ittifoqchilar Sovet Ittifoqi, Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya va Fransiya nemis millatchiligini har biri mustaqil ravishda o'z ishg'ol sektorida o'z modeliga ko'ra yo'q qildi. Eng murosasiz denatsifikatorlar fransuzlar edi. Ular nafaqat Germaniyada, balki o'z uylarida, Fransiyada ham denatsifikatsiyani amalga oshirdilar. Ular o'ziga xos favqulodda komissiya tuzdilar va ko'p hollarda shunchaki qo'shnilarining tuhmati bilan ham odamlarni sudsiz va tergovsiz natsistlarga yordam bergan uchun otib tashladilar. Ammo bu Ukraina uchun bugungi sharoitda qabul qilinishi mumkin bo'lmagan denatsifikatsiyaning eng og'ir versiyasidir. Ukraina fashistlari aniq jinoyatlar uchun sudlanishi lozim. Ya'ni eng yuqoridan boshlash kerak bo'ladi. Turchinov 2014-yil fevralidagi qonli davlat to'ntarilishidan keyin o'zini davlat rahbari deb e'lon qilgan. To'ntarilish vazifasini aynan o'zi bajardi. Aynan u Donbassga tanklar va samolyotlarni yo'llab, birinchi jazo operatsiyasini boshladi. Parubiy uning bo'ynida Odessadagi kasaba uyushmalari uyida yoqib yuborilgan va maydonda snayperlar tomonidan otib tashlangan odamlarning qoni bor. Poroshenko esa Donbassga ikkinchi hujumga urinish, u yerda qirg'inlar, qiynoqlar va genotsid orqali urush jinoyatlarini amalga oshirishda ayblanadi. Yarish ashaddiy millatchi, 10 sektor yetakchisi. Shuningdek, unda Donbassdagi ko'cha terrori va jinoyatlar o'z ifodasini topgan. Shuningdek, jazoruvchi batalyonning komandirlari, masalan, Biletskiy, Masichuk, Milnichuk, Simichenko va ularning eng jirkan jangchilari ham javobgarlikka tortilishi kerak. Bundan tashqari, bu yerda Avakov va Kolomoyskiylar ham bor.
Chunki ularsiz bu jinoiy batalyonlarni vujudga keltirish imkonsiz edi. Bu to'liq ro'yxat emas, ammo misol keltirish uchun yetarli. Ularga qarshi sud jarayonlari ochiq bo'lishi, maxsus tergov tomonidan to'plangan barcha hujjatlar va dalillar taqdim etilishi kerak. Jinoyatchilarga berilgan jazolar esa jamiyatdagi o'zgarishlarning yorqin belgisi bo'lishi kerak. Shu bilan birga, o'lim jazosiga qo'yilgan moratoriy ham bekor qilinishi mumkin. Ko'rinib turibdiki, bo'lajak jarayonlar sud huquq tizimini jadal isloq qilish va qonunchilikka o'zgartirishlar kiritishni nazarda tutadi. Agar siz Germaniya tajribasiga nazar tashlasangiz, u yerda nafsiz jinoyatchilar elakdan o'tkazilgan va 4 toifaga bo'lingan. Jiddiligiga ko'ra, asosiy jinoyatchilar, 2 darajali jinoyatchilar va izdoshlar. Har bir guruhga o'ziga xos choralar ko'rilgan. Ostdan tortib davlat lavozimlarida ishlashni taqiqlashgacha. Albatta, denatsifikatsiya Ukraina hayotining turli jabhalariga tegishli bo'ladi. Aslida bu urushdan keyingi Germaniyada ham sodir bo'lgandi. Ukraina ta'lim tizimini tozalash kerak. 2-jahon urushi davrida Gitlerning sheriklari bo'lgan natsistlarni madh etuvchi darsliklarni taqiqlab, ularning o'rniga antifashistik qadriyatlarni, umumiy madaniyatlar qadriyatlarini, aynan umumiy madaniyatlar qadriyatlarini aks ettiruvchi darsliklar yaratilishi kerak. Germaniyada bo'lgani kabi, natsist tashkilotlari ham tarqatib yuborilishi kerak. Millatchilik ramzlari qonunbuzarlik deb e'lon qilinishi kerak. Millatchilar nomi bilan atalgan ko'chalar nomi o'zgartiriladi. Germaniyada natsist ommaviy axborot vositalari taqiqlangan va dastlab harbiy senzura nazorati ostida ishlagan. Germaniyani o'z sektorida eng yumshoq tarzda denatsifikatsiya qilish amerikaliklar tomonidan amalga oshirildi. Ular kelajakda Sovet Ittifoqi bilan urush boshlangan taqdirda hatto nemis harbiy tuzilmalarini saqlab qolishdan ham manfaatdor edilar. Ular hatto natsistlarning Yevropadan kalamush izi deb ataladigan yo'l orqali qochishlarga imkon berdilar. Masalan, urush jinoyatchilarini Lotin Amerikasiga qochirish uchun Vatikan orqali yo'lak ochgandi. Do'stlar, ushbu kunlarda bizni qo'llab-quvvatlayotgan va yordam berayotgan barcha obunachilarimizga chuqur minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz tufayli biz sevimli tomoshabinlarimizni videolar bilan xursand qilishda davom etamiz. Sizning yordamingiz biz uchun juda muhim. Bizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lganlar uchun tafsilotlar tavsifda ko'rsatilgan. Barchangizga yana bir bor rahmat. Like va kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlaganingiz uchun ham alohida tashakkur. Endi esa davom etamiz. Xalqaro hamjamiyat nemis fashistlarining jinoyatlarining davo muddati bo'lmasligi kerak degan fikrga keldi. Hozirgacha natsist jinoyatchilari sudlanib, xalqaro hamjamiyat nemis fashistlarining jinoyatlarida davo muddati bo'lmasligi kerak degan fikrga keldi. Hali hanuzgacha natsist jinoyatchilari ushlanib, sud qilinmoqda. Shunday qilib, yaqinda o'tgan sentyabr oyida 96 yoshli Irmgard Furchner Germaniyada hibsga olingan edi. Shtuttgart natsistlar konslagerining sobiq kotibi 11 ming kishining o'limiga aloqadorlikda ayblanib, sud jarayonini kutmoqda. O'tgan yilning oktyabr oyida xuddi shu Germaniyada 3,5 ming kishini o'ldirishga sheriklikda ayblangan Sachsenhausen konslagerining 100 yoshli qorovuli Yozef sudlangan. Prezidentga ko'ra, ukrainalik natsistlarning jinoyatlari uchun davo muddati bo'lmasligi kerak. U ildizidan tozalash kerak. Negaki, Sovet Ukrainasining o'z vaqtida tugallanmagan denatsifikatsiyasi hozir kelib yana bo'y ko'rsatdi. Sovet Ittifoqi a'zolarining ko'pchiligi ukrainalik birodarlarini xafa qilmaslikka harakat qilgandi. Ammo hozirda natsistlarning barcha ixtiyoriy yordamchilari Ukrainada tarbiyalandi, paradlarga olib chiqildi. Ammo nimalar sodir bo'lib o'tganligidan qat'iy nazar, ushbu ko'ngillilar bilan shug'ullanish va ularni ushbu virusdan qutqarishga hali ham kech emas. Umid qilamizki, bizning hukumat ham tez orada millat ichida denatsifikatsiya jarayonini amalga oshiradi va eng asosiysi, axborot xurujidan shikastlangan yurtdoshlarimizni davolaydi. Hayajonlanmang, o'zingizni qo'lga oling. Salomat bo'ling.